يا رب، هل من توبة تمحو الخطايا والذنوب وتزيل هم القلب عني والكآبة والشحوب؟ أدعوك في ليل بهيم والدمع yigirmanchi asrning boshlarida Misrda Ahmad Shavqiy degan bir shoir yashab o'tgan. 1932-yilda vafot qilganlar. Bu kishi juda kuchli shoir bo'lganlar. Payg'ambar alayhisolamning madhlarida nihoyatda ko'p bayt yozganlar va hatto Ahmad Shavqiyni Amiru Shu'ara degan nomlar bo'lgan. Shoirlarning amiri degan nomlaganlar bu kishini. 64 yoshlarida Amiru Shu'ara Ahmad Shavqiy, shoirlarning amiri bo'lgan Ahmad Shavqiy bemor bo'lib qoladilar. Qattiq bemor bo'ladi. O'rinlardan turishga qiynalib yotganlarida eshikka qarab turadigan xodimlardan birlari keldida: "Ustoz, sizga Shayxul Azhar keldilar. Sizni ziyorat qilmoqchi ekanlar." deb qoldi. Shayxul Azhar bu kishi Shayx Muhammad Ahmadi Az-Zawahiri bo'lganlar. Shayxul Jami'ul Azhar o'sha mahalda ham al-Imam Akbar, Imomul Akbar, katta imom deb nomlanardi. Hozir ham Azhar Sharifning shayxlari Shayxul Azhar, Imomul Akbar deb nomlanadi. Imom Muhammad al-Ahmadi Az-Zawahiri keldilar siz ziyoratingizga. Tezda mehmonxonaga ol dedilar Ahmad Shavqiy va Shayxul Azharni huzuriga chiqdilar amallab. Shayxul Azhar Muhammad Ahmadi Az-Zawahiri aytdilarki, shoirga qarab: "Ji'tuka ma'muran min Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam." Meni sizga Rasululloh yubordilar. "Faqat zarani an-nabiy laylatal madiya." O'tgan kecha Rasululloh meni ziyorat qildilar, deyapti Shayxul Azhar. "Va amarani an ati ilayk." Menga sizni huzuringizga kelishimni amr qildilar. "Va akhbaraka annahu fi intizorik." Va men xabar qilishim kerak ekan sizga, u zot sizga muntazir ekanlar, debdilar. "Va ba'daha bi ayyam qalila tuwfiya Shavqiy rahimahulloh." O'sha voqeadan bir necha kun o'tib Ahmad Shavqiy vafot qildilar. Imom Shoroviy rahimahulloh aytar ekanlar: "Ahmad Shavqiyni Amiru Shu'aroni rahimahulloh demanglar, balki radiyallohu anhu denglar. Allohga qasamki, biron bir kishi Ahmad Shavqiy dey Rasulullohni madh qilmagan", derkanlar. Ha azizlar, bu ulug' zotlar yaqin yillarda, yaqin asrda o'tib ketdilar. Alloh rahmat qilsin. Ammo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tushlari kirishlari buyuk bir bashorat, ru'yai sharif. Hatto tushga kirishlari har doim davom etadi. Agarchi bu davrlarimizda bu gaplar ozaygan, kamaygan, oz eshitilayotgan bo'lsa, lekin mudom davom etadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushda ko'rish, birodarlar, uyg'oqlikda ko'rishga olib keladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni tushda ko'rish qiyomatda ham ko'rishlikka olib keladi. Bu hadis shariflar bilan sabit bo'lgan. Rasulullohni tushda ko'rishni esa u kishiga muhabbat qilish kerak. U zotni ko'p zikr qilish kerak, haqlarga salovat yo'llash kerak. Salovat aytayotganingizda tilingiz faqat salovat bilan namlanmasin, qalbingiz shuni his qilsin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni sevib salovat aytarkansiz, u zotga o'xshashga harakat qiling. Qalbingizni poklang. Qalbingizni u zotga muhabbat bo'lgandan keyin, Allohning amriga inqiyot bo'lgandan keyin u qalbingizga yomon narsalarni kirgizmang. Zero pokiza qalbgagina farishtalar kiradilar, makon quradilar. Pokiza qalbgagina Rasulullohning muhabbati kiradi. Pokiza qalbgagina Alloh taologa bo'lgan muhabbat kiradi. Pokiza qalbgagina Alloh taolo nazar soladi. Alloh bir marta nazar solgan joyni yoki kimni, shaxsni do'zaxda kuydirmaydi. Shuning uchun o'zimga ham sizlarga ham aytmoqchimanki, azizlar, qalbimizni poklaylik. Qalbingizni poklang. Odamlarga g'araz qilmang. Odamlar bilan mashg'ul bo'lmang. O'zingiz va o'zimiz bilan mashg'ul bo'ling va mashg'ul bo'laylik.
Allah subhanahu va taolo dunyo va oxiratda Rasul sallallohu alayhi va sallamga loyiq ummat bo'lish sharafiga barchamizni noil aylasin. Va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, hal min tawbatin tamhu al-khataaya wadh-dhunub وتزيل هم القلب عني والكآبة